Davlat gerbi. Davlat ramzlaridan biri. Unda davlatning milliy siyosiy, iqtisodiy xususiyatlari, ijtimoiy va davlat tuzumi, geografik va boshqa belgilari o'z ifodasini topadi. Gerb davlat bayroqlarida, muhrda, rasmiy blanklarda, muhim hujjat va davlat zayonlarida, ba'zi binolarda tasvirlanadi. Davlat gerbining mazmuni konstitutsiya yoki maxsus qonun bilan belgilanadi. Davlat gerbi dumaloq ko'rinishga ega bo'lib, bu shaklning chap tomoni rizq-ro'zimiz timsoli bug'doy boshoqlaridan, o'ng tomoni esa o'zbekning dong'ini dunyoga taratgan bebaho boyligimiz chanoqlari ochilgan g'o'za shoxlaridan iborat chambarga o'ralgan. Uzoqdagi tog'lar va daryolar manzarasida gullagan vodiy uzra quyosh zarrin nurlarini sochib turadi. Gerbning yuqori qismida esa O'zbekiston ozodligining ramzi sifatida 8 burchak yulduz, uning ichki qismida yarim oy va yulduz, markazida baxt va eksevarlik ramzi qanotlarini yozgan himo qushi tasvirlangan. Gerbning pastki qismida O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'ini ifoda etuvchi chambar tasmasiga O'zbekiston deb yozib qo'yilgan. Shu o'rinda gerb haqida. Gerb nemischa erbe, meros so'zidan olingan bo'lib, biron bir mamlakat yoki hududining siyosiy va tarixiy xarakterdagi g'oyalari majmuasini o'ziga xos tabiiy va xo'jalik xususiyatlari, tabaqaviy tafovutlarini, shaxs, urug' va boshqalarning shajaralarini ifodalovchi alohida ramziy belgi. Gerblar quyidagi tur va toifalarga bo'linadi. 1. Davlat gerblari. 2. Shahar, viloyat gerblari. 3. Korporatsiyalarning gerblari. 4. Urug'larning gerblari. Gerblar rangi, shakllari, rasmlari bilan o'zaro farqlanib, maxsus qoidalarga binoan ishlanadi va maxsus terminlar bilan tavsiflanadi. Gerb antik davrlarda paydo bo'lgan. Shumer davlatining gerbida sher boshli burgut, qadimiy Rim davlati gerbida burgut tasvirlangan. Amir Timur davlatining ham gerbi bo'lgan. Bu gerbda 3 halqa tasvir etilgan bo'lib, bu Amir Timurning 3 iqlimda, ya'ni shimolda, janubda va g'arbda hukmron ekaniga ishoradir. Davlatimiz gerbi 1992-yilda O'zbekiston Respublikasining Oliy Kengashi tomonidan qabul qilingan qonun bilan tasdiqlangan. Shu sabab 2 iyul O'zbekiston fuqarolari uchun bayram sifatida qadrli va unutilmas kunlardan biriga aylangan.